Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Har qachongidan ham qudratlimiz deydi prezident Obama. Shimoliy Koreya kiberxurujlarda ayblanmoqda. Din, hajviya va haqorat. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Davlat departamentining Amerika ovoziga tasdiqlashchi O'zbekistonga 308 dona bronetransportyor MRAP rusumidagi zirhli mashinalar berilmoqda. Shuningdek 20 dona zirhli remont evakuatsiya mashinasi. Ularning transportirovkasi uchun respublikaning o'zi to'laydi va ta'minot bir necha bosqichda amalga oshirilmoqda. Bu mashinalar qay maqsadda ishlatiladi, ularning ta'miri va trening butun jarayonini Pentagon nazorat qiladi. Aytish joiz, MRAP'larning har bir dona yangiligida 1 million dollar turadi. Bremlar esa 2 million dollar. Markaziy Osiyoga AQShdan hali bu qadar katta miqdorda harbiy vosita uzatilmagan. Hozircha mintaqada O'zbekistondan boshqa hech bir davlat bunday yordam olmagan. Davlat departamentida Markaziy Osiyo bilan aloqalarga mas'ul diplomat Daniel Rozenblum bilan muloqotda bo'ldik. Nafaqat harbiy yordam, balki aloqalar ortidagi omillar, inson huquqlari va demokratiya targ'iboti, manfaatlar va maqsadlar. O'zbekistonda qilishayotgan prezidentlik saylovlari haqida ham gaplashdik. Tafsilotlar bilan saytimiz amerikaovozi.com da tanishing.